Yarın final bahonası uçraştırdı bizlerini. Soğungamız kıpıpı aktiva şok bolalarını. Yana border Andijondan oşa oşa oğalar. Barchaga omad tilaydi omadli gentlemanlar. Turkistonning darvozasi hamisha ochiq bizga. Labingizga kulgulashuvchi sho'x yigit qizga. Yana o'sha gapimni takror aytay muxlislar. Barchaga omad tilaydi. Qarshingizda Humo arenada Habib Nurmagomedovni xorazmlik deb o'ylab, oldiga borib, "Aha, yimirta barak bormi?" deb prikol qilgan bachala. Omadli gentlemanlar. Yaxshi, nastroy zo'r. Xo'sh, kimlar bilan o'ynayapmiz? Yangi yulduzlar, yosh gvardiyachilar, shovvozlar. Tupoy finalda demayapman. Bugun yarim finalda kimlar bilan o'ynayapmiz? Bugun yarim finalda o'g'alar, bolalar, aktiv, KPP, nohaqlik. Bitta o'zimizga ham to'rtta komandani qo'yadimi odam degan uni qara. Lekin biz buni yo'lini topdik. Biz mana shu kuchli-kuchli jamoalarni kuchli-kuchli tarafini olib, finalga chiqish uchun ishlatamiz. Qanaqasiga? Masalan, o'zimizning yo'nalishdan ma'noli qofiyali qilib salomlashib olamiz. Bo'pti, unda men boshladim. Men assalomu alaykum, chorak finalda 2 million pulni olib, ha, 4 million qilaman deb, ha, ADX yurtga qo'yib yutqazib qo'ygan aka 400 ming finalsini kutib yurgan bo'lma! Tushunmadim, tekstlar rostlan. Qaysi biring kecha Habib Nurmagomedovdan yumurta varag yeymiz deb prikol qildik? Man? Yo'qki. Ha? Yumurta varag yemoqchimisan? Ha, ha. Yumurta varagni. Qayerdan olasiz? Kim pishirdi deb buni? Kim pishirdi? Kim pishirardi? Habib Nurmagomedovda. Qanaqasiga? Qanaqasiga? Bizani armiyani gazini bilmaysan desam, kerak bo'lsa tashboqqadan chuchvara, tarakandan lavash o'rab yeysan kerak. Nima uchun chiqdilaring sahnaga? Shu bellashish uchun. Yuksak maqsad asosida shunaqa bellashadimi? Ha. Mo'yinlaringni bularni toqib, tez-tez, tez-tez. Tez-tez, tez-tez. Tez-tez. Ani endi odamga o'xshab qoldi, to'g'rimi muxlislar? Ani endi bemalol xalqaro maydonda, xalqni ichida bemalol kurashsang bo'ladi, to'g'rimi? Sen adolatmisan? Sen quloq sol, sen ballasan, sen sfindan o'z o'rniga qaytarasan, tushunarlimi? To'g'rimi? Sen bo'la xalq demokratikmisan? Sen bo'la yo oylikni oshir. Yo mana tug'ishni kontrol qilgin, tushundingmi? Sen uka milliy tiklanishsan. Milliy futbol terma jamoasini yo jahon chempionatiga chiqaruka. Yo o'zingni bir zangsang chiqarib qo'yaman, tushundingmi? Ha, tushundim, tushundim. Sen uka ikki harakatmi? Ha. Sen uka esingdan chiqarma, ana u akaga bir amak borkanu, Jumanazar amakam raketa paketi yasab bersan. Ha. Bezor qildi bu koinotga uchaman deb. Sen uzli deb uka jonim aylanay, aylanay, aylanay. Aylanay, sen bola yaxshisan. Sen bola bir qachon bir o'tiramiz bu rakavka. Yuliyev Ozod Olimovich. Og'zimga kelganini gapiraman. Ey, ana bular chiqqanlar, ana bular chiqqanlar. Uni buni qo'yib turing, siz nima harbiy formada chiqdingiz? Amandan namuna olishlaring kerak. Ha. Mana boshqa jamoalarga hurmat saqlagan holda chiqyapmanmi? Qo'sh-qo'sh masalan? Masalan, forma KPPnikimi? Ha. Hurmatmi? Ha. Man sanlar uchun kimman? Akamiz. Yo, xorazmchasiga nima bo'ladi? Og'amiz. To'pa to'g'ri, sanlar men uchun kimsanlar? Bachalar. Yo'q, adabiychasiga. Bolalar. Xo'sh. Boshimda nima? Beret. Rangi qanaqa? Qora. Shundan chiqdi qora. Bolalar. Yo'q, qora qalpoq. Ha. Tushunarlimi? Ha. Yoshim 35 da, men nimaman? Aktiv. Uni buni qo'ying. Nima ikkita avtomat ko'tarib chiqdingiz? Endi sen xizmat qilmagan-kusan. Ha. Armiyada avtomat bu bamisolli xotinda bir gap. To'g'rimi armiyalar? Ha, yaxshi.
Endi menga ikkita. Bu biri bilan o'tmasam bunisi bilan o'taman. Bunisi bilan o'tmasam bunisi. Menda ikkita ayrimlarda bor-ku. Pistoletam yo'q. Undan reklamnisi bor-ku, mana birinchi qatorda o'tirgan qevis oilasi bor, bor-ku, balla bor-ku. Bular haligacha ragatka o'ynab yuribdi. Tayyormisanlar? Ha. Chapqa unga. Yo'qol. Birinchi bor studiya mikrofonlar qarshisida Yuliyev Ozod Olimovich. Og'zimga kelganini e'lon qilib beraman. Bizada ilk sahna ko'rinishi armiyadan original lavha deb nomlanadi. Salom ona, ona jonginam. Yana sizga yozmoqtaman xat. Salomatmi aziz otam ham? Ukalarim yurgandir xushvaq. Ey. Salom ona, ona jonginam ekan. Bir oylik xizmatga kelgansan, balo bo'lma, ona pona berar. Azizlar, davom etamiz. Bizada ikkinchi sahna ko'rinishimiz hozir qo'shtirnoq ostidagi blogerlar ko'payib ketgan. Shu blogerlarni dastidan ayrim bir boshliqlar o'z xodimlarini majlis qilib so'kishga qiynalishyapti. Lekin bir rahbar buni yo'lini topdi. Ko'ramiz. Assalomu alaykum boshliq. Salomingni qiliga tushundingmi? O, majlisga yig'ilgan ular. Sallar nima o'zingdan qulovsanmi? Hay, sen moliya bo'limi chiqdi. Qivizga qatnashaylik, qivizga qatnashaylik deysan, qivizga senga bo'lmi? Ah, turjonga normallik. Bugundan boshlab hammanga e'lon qilaman. Tak shu hammang ko'zimdan Sharipova xonamga. Bizda oxirgi sahna ko'rinishimiz chegara postidagi bojxonadagi holat. Bobek, kamne! Bobek, kamne, Bobek, xizmatda bizda, Bobek. Aka kechirasiz, mayor Yuliyev, sumkani qo'ying, 2 metr nariroq turing, tekshirishga majburmiz. Sumkada bormi, xavfli bormi? Bobek, hidol. Bobek, hidol. Sherda turing, sherda turing, Bobek, hidol. Bobek, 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 Bobek! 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 Qanaqa Bobek? Bobir deng Bobir! Hey! Qaysi Bobir? To'ymadingizmi? Yo'q. Salom ona, ona jon g'inam. Biza birinchi shartimizda bekorga harbiylar haqida ko'p hazil qo'ymadik. Sababi mana shu harbiylarimiz bor, osmonimiz musaffo, yurtimiz tinch. Shunday ekan. Harbiylarni yuksaklarga ko'tarib chiqqan jamoa bu. Buxorodan kelgan aktiv bolalardan iborat omadli o'g'illar jamoasi.